38-чи бўлим. Жульен Джаноб де Лемоль билан биргаликда ўша меҳмонхонани тарк этганида кечаси соат 3 бўлган эди. Маркиз жуда чарчаган ва хижолатга тушган эди. У Жульенга мурожаат қилиб, умрида биринчи марта унга илтимос оҳангида гапира бошлади. У Жульендан йигит тасодифан шоҳид бўлган анави ҳаддан ташқари ғайрат ҳақида, у худди шундай деди. Ҳеч кимга айтмасликка сўз беришни iltimos qilmoqda edi. Siz bu haqda chetellik do'stimizga faqat uning o'zi qattiq turib talab qilgan va chindan ham manavi yosh tentaklarimizning kimligini bilib olishga istak bildirgan taqdirdagina so'zlab berishingiz mumkin. Butun davlatning jahannamga qulashi bilan ularning nima ishi bor? Ular kardinal bo'lib olib, Rimda panoh topishadi. Bizlarni esa qasrlarimizda xizmatkorlar so'yib ketishadi. Жульен yozgan 26 sahifali qaror asosida markiz tuzgan maxfiy maktub ertalab chorakam 5da tayyor bo'ldi. O'lguday charchadim dedi markiz. Bu hol notadan ham ko'rinib turibdi. Uning oxiri juda mavhum bo'lib chiqdi. Umrida birorta ham ishimdan shu qadar norozi bo'lmagan edim. Gap bunday do'stkinam deya qo'shimcha qildi. Borib bir necha soat dam oling. Sizni mendan o'g'irlab ketmasliklari uchun esa ustingizdan qulflab qo'yaman. Ertasi kuni markiz Juliyanni Parijdan ancha uzoqda, allaqanday chet joyda o'rnashgan noma'lum bir qasrga olib bordi. Mezbonlar Juliyanda g'alati taassurot qoldirishdi. Unga bu odamlar ruhoniylar toifasiga mansub ko'rindi. Yigitga boshqa bir kishining nomiga yozilgan safar guvohnomasi berishdi. Biroq endi bu hujjatda nihoyat u aslida qayerga borishi ko'rsatilgan edi. Shu paytga qadar esa yigit go'yo bundan bexabardek yurgan edi. U kolyaskaga yolg'iz o'zi o'tirdi. Markiz uning xotirasi haqida sira ham shubhalanmasdi. Julian bir necha marta unga o'sha maxfiy maktubni yoddan aytib bergandi. Biroq u Julianning o'zini qo'lga tushirishlardan qo'rqardi. Yodingizda bo'lsin, eng muhimi siz zerikkandan o'zini qayerga qo'yarini bilmay, shunchaki sayohat qilib yurgan olifta bir yigitga o'xshab ko'rinmog'ingiz kerak, deya nasihat qilardi u Julianga. Yigitni mehmonxona eshigiga qadar kuzatib qo'yarkan. Kechagi majlisimizga bir ikkita soxta maslakdosh suqilib kirgan bo'lishi hech gap emas. Yo'lda vaqt juda tez o'tmoqda edi. Biroq Julianning dilini hasrat qoplab olgandi. Markizning ko'zidan uzoqlashgan zohati yigit maxfiy maktubni ham qayerga va nima maqsadda ketayotganini ham bir zumda unutib qo'ydi. Hozir uning butun fikr-xayoli uni rad etgan Matilda bilan band edi. U Metzdan 10 chaqirimcha naridagi qandaydir bir qishloqda to'xtaganida pochta idorasining noziri unga otlar yo'qligini ma'lum qildi. Kechqurun soat 10lar edi. Tabi g'oyatda xira bo'lgan Julian kechki ovqat tayyorlab berishni iltimos qildi. U darvoza oldida sayr qilib yurar, go'yo bilmay qolgan odamdek hech kimga sezdirmay otxonaga nazar tashladi. Chindan ham u yerda otlar ko'rinmasdi. Lekin har qalay bu odam menga ancha g'alati ko'rindi deya xayolidan o'tkazdi Julian. U menga juda takallufsizlik bilan tikildi. Chamasi u otlar yo'q degan gapga ishonqiramay qolgandi. Kechki ovqatdan so'ng u biror evini qilib jo'nab qolishga ahd qildi-da, har ehtimolga qarshi bu joylar haqida so'rab, surishtirib olmoq va sinmoq niyatida oshxonaga kirdi. U yerda yigit mashhur qo'shiqchi senyor Jeronimani ko'rib qolganida qanday xursand bo'lganini bilsangiz edi. O'zi shunda olovni yoniga qo'yishni buyurgan kresloda o'rnashib olgan neapolitanlikning bir o'zi atrofda og'izlarini ochganlaricha angrayib turgan 20 nafar nemis xizmatkorlardan ko'proq gapirmoqda edi. Bu odamlar meni kafangado qilishmoqchi deya qichqirdi u Julianga qarab. Axir men ertaga Mainzda kuylashga va'da bergan edim. Meni tinglamoq uchun 7 ta mulkdor knyaz u yerga ataylab kelgan.
Qani yuring, tashqariga chiqib toza havoda nafas olamiz, dedi u qandaydir ma'nodor ohangda. Ular yo'l bo'ylab 100 qadamcha yurishdi. Bu yerda endi hech kim ularning gapini eshita olmasdi. Bu yerdagi gaplardan xabaringiz bormi? Dedi u Julianga. Mana bu pochta noziri g'irt muttaham ekan. Sayr qilgani chiqqanimda dasyor bolaga 20 suv bergan edim. U menga bor gapni aytib berdi. Qishloqning narigi chetidagi otxonada 12 ta ot turganmish. Ular allaqanday choparni qo'lga tushirishmoqchi ekan. Nimalar deyapsiz, deya o'zini ma'sum ko'rsatib xitob qildi Julian. Biroq nozirning muttaham ekanligiga ishonch hosil qilishning o'zi kamlik qilardi. Bu yerdan jo'nab keta bilish kerak edi. Ammo Jeronimo ham, uning do'sti ham bu ishning uddasidan chiqisha olmasdi. Mayli, ertagacha sabr qilamiz, deya qaror qildi nihoyat Jeronimo. Chamasi ular bizdan shubhalanishyapti. Sizgami, mengami bilmayman, lekin ikkovimizdan birimizga ishonishmayapti ular. Ertaga ertalab yaxshigina nonushta tayyorlab berishni buyuramizdi. Ular qozon tovo bilan ovora bo'lib turishganda, sayr qilish bahonasida ko'chaga chiqib, juftakni rostlab qolamiz va biror joyda ot arava yollab, keyingi pochta stansiyasiga yetib olamiz. Narsalarimiz nima bo'ladi, deya so'radi Julian. Shu payt uning miyasiga meni qo'lga tushirish Jeronimo'ning o'ziga topshirilgan bo'lsa-chi degan xayol kelib qolgandi. Kechki ovqatni yeb yotib uxlash payti ham kelgandi. Julianning endigina ko'zi ilingan ham ediki, birdan allakimlarning tovushi uni uyg'otib yubordi. Ikki odam uning xonasida sira tortinmay so'zlashib turardi. Julian ulardan birini darrov tanidi. Qo'lida fonar tutib turgan bu odam pochta noziri edi. Fonarning yorug'i Julian kolyaskadan xonasiga olib kirib qo'yishni buyurgan safar sandig'iga tushib turardi. Pochta noziri yonida turgan qandaydir odam sandiqning qopqog'ini ochib, uni bamayl xotir titkilamoqda edi. Julianga faqat uning qo'liga yopishib turgan torgina qora yengi ko'rinib turardi. Axir bu jubbaku, deya qaror qildi u o'zicha va sekingina yostig'ining tagida yashirib qo'yilgan to'pponchani qo'liga oldi. Qo'rqmang, tafsirim, ular uyg'onishmaydi, dedi pochta noziri. Biz ularni o'zingiz hozirlab bergan vino bilan siylaganmiz. Hech qanday qog'oz ko'rmayapman, deya javob qildi Pop. Hammas kiyim kechaklar, atir upa, soch moy va shunga o'xshash mayda-chuyda narsalar. Bu shunchaki ko'ngil xushi uchun sayohat qilib yurgan hozirgi yengiltak yoshlardan birortasiga o'xshaydi. Ularning chopari jo'rtaga italyancha talaffuz bilan so'zlayotgan ana u boshqasi bo'lsa kerak. Ularning ikkovi ham Julianning kiyimlari cho'ntagini titkilash niyatida uning yoniga kelishdi. Yigit bir ko'ngli ularni o'g'ri sifatida otib tashlamoqchi ham bo'ldi. Axir buning uchun hech qanday jazo berilmasdi. U o'zini arang to'xtatib qoldi. Ahmoqlik qilmasligim kerak, deya o'yladi u. Hamma ishni buzib qo'yaman. Ular Julianning kiyimini titkilab chiqishdi. Yo'q, bu diplomat emas, deya qaror qildi Pop. U yigitdan uzoqlashib, juda yaxshi ish qildi. Agar menga qo'lini tekkizguday bo'lsa, yaxshilik ko'rmaydi, deya o'ylardi Julian. U hali ham menga xanjar sanchishi mumkin, faqat men bunga yo'l qo'ymayman. Ruhoniy u tomon o'girildi. Julian xiyol ko'zini ochib qaradi. Shu topda uning naqadar hayratga tushganini bilsangiz edi. Bu ruhoniy abbat Kastanetning xuddi o'zginasi edi. Chindan ham bu ikki nusxa uncha qattiq gapirmaslikka harakat qilishgan bo'lsa-da, ulardan birining tovushi yigitga boshidanoq tanish ko'ringandi. Julianning dilida zaminni bu mal'un gazandadan xalos etish istagi tug'ildi. "Xo'sh, u holda vazifam nima bo'ladi?" dedi u o'ziga o'zi. Pop va uning yordamchisi chiqib ketishdi. Oradan chorak soat o'tgach, Julian o'zini uyg'ongandek qilib ko'rsatdi. U qichqirib, to'polon ko'tardi va butun uyni uyg'otib yubordi. "Meni zaharlashibdi, mazam qochyapti", deya qichqirardi u. "Voy, juda azob chekyapman." Jeronimoga yordam berish uchun unga bahona kerak edi. Yigit uning xonasiga kirib, afyun qo'shilgan vinodan ichgan Jeronimoni deyarli behush holda ko'rdi. Shunday nayrang ishlatilishi mumkinligi oldindan sezgan Julian o'zi Parijdan olib kelgan shokolad bilan qanoatlangan edi.
U qancha urinmasin, Jeronimani butunlay uyg'otishga va uni o'zi bilan jo'natishga ko'ndira olmadi. Menga butun Neapolitaniya qirolligini hadya qilishgan taqdirda ham o'rnimdan tura olmayman deya ming'illardi uyqu aralash qo'shiqchi. Yo'q, uyg'onmayman. Uyqu juda shirin narsa. Yettita mulkdor knyaz nima bo'ladi? Kutib turishadi. Julien bir o'zi yo'lga chiqib, hech qanday sarguzashtsiz oliy hazratning oldiga yetib oldi. U o'zini qabul qilishlarini iltimos qilib, yarim kun vaqtini bekorga sarfladi. Uning baxtiga soat 4:00 gersik sayr qilgani chiqdi. Julien uning piyoda ketayotganini ko'rgach, sira o'ylab o'tirmay, gersikka yaqinlashdi-da sadaqa so'radi. U oliy hazratdan 2 qadam narida to'xtab, cho'ntagidan Markiz de Lamolning soatini chiqardi va qo'lini uzatib uni gersikka ko'rsatdi. Keyinroq qolib ortimdan yuring deya javob qildi gersik uning yuziga qaramay. Taxminan 1 chaqirimcha yo'l yurishgach, gersik birdan chetga burilib, kichkina qahvaxonaga kirdi. Qudana shu yerda jo'ngina qahvaxonaning iflos hujrasida Julien gersikka o'sha 4 sahifadan iborat maktubni yod aytib berish sharafiga muyassar bo'ldi. Hammasini qaytadan takrorlang, dedi gersik unga yigit maktubni oxirigacha aytib bergach. Faqat sekinroq gapiring. U ba'zi gaplarni yozib oldi. Keyingi pochta stansiyasigacha piyoda boring. Narsalaringiz bilan kolyaskani shu yerda qoldirasiz. Bir amallab Strasburgga yetib oling-da, oyning 22-chi kuni, bugun esa 13-chi edi, soat 12:30 xuddi shu qahvaxonada bo'ling. Bu yerdan yarim soatdan so'ng chiqasiz. Bir og'iz ham so'z aytmang. Julien eshitgan hamma gap shu bo'ldi. Biroq gersikka chin dilidan qoyil qolmoq uchun shu ham yetarli edi. Jiddiy ishlar mana shunday qilinadi, deya o'yladi u. Agar 3 kun burun anavi vaysaqlarning gapini eshitganida bu arkoni davlat nima degan bo'lardi? O'zining nazarida hech qanday qiladigan ishi bo'lmagan Strasburgga yetib olmoq uchun Julienning 2 kun vaqti ketdi. Yigit u yerga uzoq aylanma yo'l bilan bordi. Agar anavi iblis Abbat Kastaniyat meni tanib qolgan bo'lsa, u holda izimga tushmasdan qo'ymaydi. Vazifamni barbod etib, ustimdan kulish imkoniyati tug'ilib qolsa, uning boshi naq osmonga yetardi-da. Butun shimoliy chegaradagi kongregatsiya qidiruv bo'limining boshlig'i Abbat Kastaniyat Julienning baxtiga uni tanimagan edi. Qanchalik sergak bo'lmasinlar, Julienning ketidan odam qo'yish Strasburglik euzitlarning hayoliga ham kelmadi. Zero egniga havorang kamzul kiyib, yoqasiga orden taqib olgan Julien shu turishda faqat o'z xursandchiligini o'ylaydigan yosh harbiyning xuddi o'zginasi edi. 39-chi bo'lim, 24-chi bob. Strasburg. Maftunlik, muhabbatning butun jo'shqinligi, uning umidsizlikka soluvchi butun kuchi sening izmingda. Faqat uning dilrabo quvonchlari yu lazzatli zavq shavqlarigina sening ixtiyoringda emas. Mahbubam uxlab yotgan paytda men unga tikilib turib, mana u beqiyos go'zalligi, ayollarga xos barcha ojizliklari bilan butkul meniki deb ayta olmasdim. Tangri uni erkak zotiga shafqat yuzasidan unga baxt va quvonch ato etmoq niyatida qanday yaratgan bo'lsa, shu holicha u hozir mening ixtiyorimda edi. Schiller Oda. Strasburgda 8 kun vaqtini o'tkazishga majbur bo'lgan Julien biror yo'l bilan yurak chigilini yozish maqsadida harbiy shon-shuhrat hamda vatanga sadoqat to'g'risida xayol surib yurardi. U sevarmidi yoki yo'qmi? Buni uning o'zi ham aniq bilmasdi. Faqat tilka pora bo'lgan qalbida o'z baxti va butun orzu-istaklarning sohibasi bo'lmoq yolg'iz Matildagina hukmron ekanligini his etardi. U o'zini bosib, umidsizlikka berilmaslik uchun butun irodasini safarbar etishga majbur bo'lmoqda edi. Mademoiselle de Lamolga aloqador bo'lmagan biror narsa to'g'risida o'ylashga uning majoli yetmay qolgandi. Shuhratparastlik va mag'rurlik bir vaqtlar Derenal xonimga bo'lgan his tuyg'usidan uning e'tiborini chalg'itib turardi.
Matilda esa uni butkul rom etib olgan bo'lib, yigitning kelajak haqidagi barcha orzulari muqarrar ravishda qizga borib taqalardi. Kelajak esa uni qay tomondan olib qaramang, yigitga qayg'uli bo'lib ko'rinardi. Biz ver yerda uning mag'rur va o'ziga bino qo'yib yurishiga odatlanib qolgan edik. Endi bu g'alati yigit o'shaning mutlaqo aksi bo'lib qolgandi. Uning kamtarligi ba'zan bemanilik darajasiga borib yetardi. 3 kun burun u Abbat Kastanetni jon deb otib tashlagan bo'lardi. Biroq endi Strasburgda birorta go'dak u bilan bahslashib qolgudek bo'lsa, u o'zi emas, ana shu go'dak haq bo'lsa kerak, deya o'ylardi. O'z hayotida to'qnashgan barcha raqib va dushmanlarini eslar ekan, Julien endi doim ayb ularda emas, o'zimda bo'lgan degan qarorga kelardi. Zero bir vaqtlar uning ko'z o'ngida ajoyib muvaffaqiyatlarga to'la kelajakni gavdalantiruvchi kuchli xayoloti endi uning shafqatsiz dushmaniga aylangandi. Sayyohimizning bexosdan bunday yolg'izlikka mahkum etilishi uning alamli xayollarini yanada kuchaytirayotgandek tuyulardi. Hozir yonida biror do'sti bo'lganida uning naqadar boshi osmonga yetgan bo'lardi. Ha, derdi o'ziga o'zi Julien. Biroq bu yorug' dunyoda menga mehr qo'ygan birorta odam bormikin o'zi? Agar do'stim bo'lgan taqdirda ham men bu gaplarni umrimning oxirigacha sir saqlashga undayotgan vijdonimga xilof ish qilarmidim? U ot minib, kel atrofida sayr qilib yurardi. Bu Reyn sohilidagi bir shaharcha bo'lib, Deze va Guyon Sensir uning nomini shon-shuhratga burkagan edilar. Deze inqilob armiyasining generali, 1796 yili Moro qo'mondonlik qilgan Fransuz armiyasi Reyndan chekinar ekan, Deze uncha katta bo'lmagan otryad bilan Kelay qal'asiga qamalib olgan va Bonapart qo'mondonligidagi Fransuz qo'shinlari Italyan kampaniyasida g'alaba qozonmaguniga qadar Avstriya bosh qo'mondoni Erzgersk Karl qo'shinlarini ana shu qal'a devorlari oldida to'xtatib turgan. Guyon Sensir, Fransuz generali, inqilob va imperiyaning barcha yurishlarida, xususan Moroning chekinishida ham ishtirok etgan. Qizil va qora romanining yozilishidan bir necha yil oldin uning o'sha yurishlar haqidagi esdaliklari chop etilgan edi. Nemis dehqoni unga shu ulug' sarkardalarning matonati tufayli shuhrat qozongan kichik daryolar, qishloq yo'llari, Reyndagi orolchalarni ko'rsatmoqda edi. Chap qo'li bilan jilovni tutgan Julien o'ng qo'lida Marshal Sensirning esdaliklariga ilova qilingan ajoyib xaritani ushlab borardi. Shu payt allakimning quvnoq ovozi uning boshini ko'tarib qarashga majbur etdi. Bu bir necha oy muqaddam unga haqiqiy kiborlikning birinchi qoidalarini o'rgatgan londonlik do'sti knyaz Karazov edi. Bu ulug' san'atga qat'iy rioya qiluvchi Karazov Strasburgga yaqindagina kelib, kelga endigina qadam qo'ygan edi. Va umri bino bo'lib, 1796 yil qamali to'g'risida bir satr ham gap o'qimagan bo'lsa-da, uni Julienga batafsil hikoya qilib bera boshladi. Nemis dehqon unga og'zini ochib qarab turardi. Zero u har qalay fransuzchani biroz bilar va knyazning bema'ni gaplarini qanday qalashtirib tashlayotganini yaqqol tushunardi. Biroq shu topda Julienning xayoli dehqon o'ylab turgan gaplardan benihoya uzoq edi. Qahramonimiz bu yigitga ajablanib tikilardi. Uning kelishgan qaddi-qomati va egarda chiroyli o'tirishiga qoyil qolardi. Mana buni baxtli desa bo'ladi, deya o'ylardi u. Shimining ajoyibligini qarang, sochlari ham juda xafsala bilan tekislangan. Eh, qani endi men ham unga o'xshagan bo'lsam, shunda Matilda 3 kun sevgandan so'ng mendan ko'ngli qolmagan bo'lardi. Knyaz nihoyat kel qamali to'g'risida hikoya qilib bo'lgach, Julien tomon o'girildi. Bu deyman indamas rohibning o'zi bo'lib qolibsiz-ku, dedi u. Chamamda men bir vaqtlar Londonda sizga o'rgatgan jiddilik qoidasiga haddan tashqari rioya qilib yuboribsizmi deyman.
Mayus ko'rinış o'zini yaxshi tutish sirasiga kirmaydi. Mayus emas, zerikayotgandek bo'lib ko'rinmoq kerak. Agar mayus ko'rinsangiz, bu demak sizga nimadir yetishmayotgan, biror ishda muvaffaqiyatsizlikka uchraganingiz bo'ladi. Bu bilan siz o'zingizni ko'rimsiz qilib ko'rsatasiz va aksincha agar siz zerikayotgan bo'lsangiz, sizning ko'nglingizni olamoqchi bo'layotgan odamning o'zi noqulay ahvolga tushib qoladi. Qanday jiddiy xatoga yo'l qo'yganingizni tushuning axir azizim. Julien og'zini ochib ularning gapiga quloq solib turgan dehqonga bir ikkiyu uzatdi. Juda yaxshi deya gap qotdi knyaz. Sizda nazokat va saxovat bor ekan. Juda ham yaxshi. Shunday deya u otini yeltirib ketdi. Qalbi ahmoqona bir zavqqa to'lgan Julien uning ortidan ot qo'ydi. Eh, agar men shunday bo'lganim, dedi. Matilda mendan anavi kuruaznuani afzal ko'rmasdi. U knyazning bu bema'ni tentakligidan qanchalik achchiqlansa o'zidan shuncha qattiqroq nafratlanar va o'zi ham shunday bo'la olmasligidan o'kinib, knyazning bu qiliqlariga qoyil qolar edi. Inson zotining o'zidan o'zi jirkanishi bundan ortiq bo'lmasa kerak. Knyaz chindan ham Julienning nimadandir ruhi tushganligiga ishonch hosil qildi. Gap bunday azizim, dedi u, ular Strasburgga kirib borsharkan. Bu ishingiz yaramaydi endi. Nima, butun boyligingizdan ajralib, xonavayron bo'ldingizmi? Yoki ehtimol biror aktrisa qizni sevib qolgandirsiz? Ruslar fransuzlarning urf-odatiga juda ta'assub qilishadi-yu, lekin bu sohada ular taxminan 50 yil orqada yurishadi. Hozir ular Ludovik 15 asrga taqlid qilishardi. Sevgi haqidagi bu hazil-huzul gaplardan Julienning ko'ziga tarqirab yosh chiqib ketdi. Xo'sh, bu ajoyib yigit bilan maslahatlashsam nima qiladi deya xayolidan o'tkazdi u. Ha do'stim, dedi u knyazga qarab, siz chindan ham dilimdagini topdingiz. Afsuski men oshiq bo'lib qoldim. Undan ham battari mendan yuz o'girishdi. Dilbar bir ayol, u shu yerga yaqin bir shaharchada yashaydi. Meni 3 kun sevdi-yu, keyin esa birdan quvib yubordi. Shundan juda ruhim tushib yuribdi. So'ngra u knyazga soxta ismlar bilan Matildaning fe'l atvori va tabiatini tasvirlab berdi. Uyog'ini aytmasangiz ham bo'ladi, dedi Karazov. Hakimlik qiluvchiga ixlos qo'ymog'ingiz uchun sizning hikoyangizning davomini o'zim aytib beraman. Bu yosh xonimning eri juda badavlat odam yoki ehtimol uning o'zi juda aslzoda oiladan. Menimcha shunisi to'g'riroq bo'lsa kerak. Xullas kalom, u mag'rurlansa arziydigan ayol. Julien indamay bosh irg'adi. Yana biror gap aytishga uning matonati yetishmadi. Juda yaxshi deya javob qildi knyaz. Mana sizga 3 dona xabdori, lekin ancha achchiq o'zi ham. Marhamat qilib uni darhol yutib yuboring. Har kuni o'sha xonim bilan, uning ismi nima edi? Dubia xonim. Ismdan ham bergan ekan o'zi, deya xitob qildi knyaz qotib-qotib kular ekan. Yo'q, kechirasiz, tushunaman. Bu siz uchun muqaddas nom. Shunday qilib siz har kuni Dubia xonim bilan uchrashib turmog'ingiz kerak. Lekin zinhor o'zingizni undan sovugandek yoki ranjigandek qilib ko'rsatmang. Asrimizning buyuk qoidasi yodingizda bo'lsin. Doim sizdan kuchayotgan ishning teskarisini qiling. Siz o'zingizni uning iltifotiga erishganingizdan bir hafta avval qanday bo'lsangiz, xuddi shunday qilib ko'rsating. Eh, u paytda men mutlaqo xotirjam edim, deya alam bilan xitob qildi Julien. O'zimcha unga achinaman xolos, deya o'ylardim. Parvonaning qanoti sham alangasida kuyadi, deya uning gapini bo'ldi knyaz. Dunyo kabi ko'xna o'xshatish bu. Siz har kuni u bilan uchrashib turasiz. Siz aslzoda xonimlardan birining ko'nglini ovlay boshlaysiz. Lekin bu o'rinda sira ham ehtiros namoyish etmaysiz. Tushunarlimi? Sizdan yashirib o'tirmayman. Juda qiyin rolni ijro etmog'ingizga to'g'ri keladi. Siz ustomonlik qilmog'ingiz lozim. Lekin nayrangni sezib qolsa, tamom bo'ldim deyavering. U juda aqlli. Men esa g'irt ahmoqman. Demak, ishim chatoq, dedi so'niq tovush bilan Julien. Yo'q, faqat siz chamasi men o'ylaganimdan ham ko'proq oshiq bo'lib qolganga o'xshaysiz. De Dubois xonim, taqdir juda oliy nasab yoki
sanoqsiz boylik ato etgan barcha ayollar kabi faqat o'z shaxsiyatini o'ylasa kerak. U sizga emas, o'ziga ko'proq e'tibor beradi. Binobarin u sizni bilmaydi. Dilida sevgi jo'sh urgan o'sha 2-3 visol damlarida u o'z xayolatiga zo'r berib, sizning timsolingizda asl holingizni emas, balki o'zi o'ylab chiqargan qahramonni ko'rgan. Eh, jinursin. Buning turgan bitgani alifbo-ku, azizim Sarel, siz maktab bolasi emassiz-ku axir. Gap bunday. Qani mana bu magazinga kiraylikchi, mana sizga ajoyib qora galstuk. Uni Burlington Street'dagi John Andersonning o'zi tikkan deb o'ylash mumkin. Marhamat qilib uni taqib oling-da, bo'yningizda osilib turgan anavi bedavo qora arqonni tashlab yuboring. Xo'sh, ayting-chi, deya davom etdi knyaz Strasburgning oldi zarbofchisining magazinidan chiqishar ekan. Qanday jamiyatda aralashib yuradi o'sha de Dubey xonim? Yo, xudoyim, shunaqa ham ism bo'ladimi? Jahlingiz chiqmasin, azizim Sarel. Chin so'zim shunchaki og'zimdan chiqib ketdi. Xo'sh, kimning ko'nglini ovlaysiz? Juda odobli bir ayol bor. Uning otasi paypoq fabrikasining egasi. Nihoyatda badavlat odam bo'lgan. Bu xonimning ko'zlari juda ajoyib. Bunaqasini sira ko'rgan emasman. Menga juda yoqadi bu ko'zlar. U shaharning oldi ayoli hisoblanadi. Lekin barcha bu ustunliklariga qaramay, agar oldida tijorat va do'konlar haqida so'z ochsa, xonim xijolat tortib qizarib ketadi. Baxtga qarshi uning otasi Strasburgning mashhur savdogarlaridan biri bo'lgan ekan. Demak, kula-kula uning gapini ilib ketdi knyaz. Agar firib berish haqida so'z ochsa, o'sha jononingiz siz to'g'ringizda emas, o'zi haqida gapirishyapti deb o'ylaydi. Uning bu tentakligi juda ajoyib va siz uchun g'oyat foydali. U sizga xonimning oxir ko'zlarini ko'rganingizda es-hushingizni yo'qotmasligingizga imkon beradi. Muvaffaqiyatga erishuvingiz muqarrar. Julien de Lamollar xonadoniga tez-tez kelib turadigan Marshallning bevasi de Fervak xonimni nazarda tutgan edi. Bu chet ellik go'zal xonim Marshallga uning o'limidan 1 yil oldin turmushga chiqqan edi. Jamasi uning butun umri bir maqsadga, o'zining fabrika egasining qizi ekanligini barchaning xotirasidan o'chirishga bag'ishlangan edi. Parijda obro' orttirmoq uchun esa u ezgulik tarafdori bo'lgan xotinlarga boshchilik qilmoqqa jazm etgandi. Julien knyazga sidqidan qoyil qolgandi. Uning barcha bu tentakliklariga ega bo'lmoq uchun u hech nimani ayamagan bo'lardi. Ikki do'stning suhbati juda cho'zilib ketdi. Karazovning boshi osmonda edi. Hali birorta ham fransuz uning so'zlarini bu qadar uzoq tinglamagan edi. Mana nihoyat maqsadimga ham erishdim deya tantana qilardi o'zicha knyaz. Mening ustozlarim gapimga quloq solishyapti va mendan aql o'rganishyapti. Demak, siz bilan kelishib oldik deya takrorlardi u Julienga 10-chi marta. De Dubois xonimning oldida o'sha paypoq fabrikasining qizi bo'lmish Parijda bilan gaplashayotganingizda ehtirosdan asar ham ko'rsatmaysiz. Xatlarda esa aksincha otashin ehtiros namoyish eting. Qotirib yozilgan ishqiy maktubni o'qish tegimi nozik xonimga beqiyos lazzat bag'ishlaydi. Bunday maktubni o'qiyotganida u huzur qilib dam oladi. Bu o'rinda ustomonlik qilishingizga hojat qolmaydi. Endi u o'z qalbiga quloq solishi mumkin. Shunday qilib unga har kuni ikkitadan maktub yo'llang. Yo'g'i, zinhor unday qila olmayman deya xitob qildi kapalak uchib Julien. Undan ko'ra meni o'g'irga solib yanchsinlar. Men ikki satr jumlani ham insho etolmayman. Mutlaqo murdaman azizim. Qo'limdan hech nima kelmaydi. Mayli meni shu yerda tashlab keta qoling. Shunday yo'l chetiga yotaman, jon uzaveraman. Qandaydir jumla insho etasiz deb sizga kim aytdi? Mening safar sandig'imda 6 tom ishqiy maktublar yotibdi. Hamma turidan har qanday ayol tabiatiga mos keladigandan bor. Ezgulik tarafdori uchun ham topiladi. Mana do'stim Kaliski Londondan 13 chaqirim naridagi Richmond terasida butun Angliyadagi
eng go'zal Kvaker xonimga xushomad qilib yurgan edi. Julien do'sti bilan tun soat 2 da xayrlashar ekan o'zini endi u qadar baxtsiz his etmasdi. Ertasi kuni knyaz uyiga kotibni taklif qildi. 2 kundan keyin esa Julien hafsala bilan nomerlangan hamda eng yuksak va eng zerikarli ezgulik ustidan g'alaba qozonishga mo'ljallangan 53 ta ishqiy maktubga ega bo'ldi. 54-chi maktub yo'q, dedi knyaz. Zero Kaliskini yaxshi gap bilan quvib yuborishibdi. Lekin sizga baribir emasmi? Oxir-oqibatda paypoq tadbirkorining qizi sizni ham haydab yuborsa nima qilibdi? Siz axir faqat De Dubois xonimning yuragiga ta'sir o'tkazmoqchisiz-ku? Ular har kuni ot minib birga sayr qilishardi. Knyaz Julienni juda yaxshi ko'rib qoldi. Unga daf'atan qo'yib qolgan mehrini qanday izhor qilishni bilmay yurgan knyaz oxiri yigitga badavlat merosxor bo'lmish o'z xolavachchalaridan biriga uylanishni taklif qildi. Unga uylanganingizdan keyin esa mening ta'sirim va manavi ordeningiz yordamida siz 2 yildan so'ng polkovnik bo'lib olasiz. Lekin bu xoj bilan meni Napoleon mukofotlagan emas-ku, buning yo'rig'i boshqa. Nima farqi bor deya javob qildi knyaz. Uni Napoleon ta'sis etgan-ku, u baribir Yevropada eng oliy orden hisoblanadi. Julien uning taklifiga deyarli rozi bo'lib qo'ygan edi-yu, lekin burchi oliy hazratning oldiga borishni taqozo etardi. Karazov bilan xayrlashar ekan u do'stiga xat yozishni va'da qildi. U o'zi keltirgan maxfiy notaga javob oldi-da, Parij tomon yelib ketdi. Biroq 2 kungina yolg'iz o'zi qolishi bilanoq Fransiya va Matildani tark etish Julienga juda katta musibat bo'ladigandek tuyuldi. Yo'q, men Karazov taklif qilayotgan o'sha millionlarga uylanmayman deya qaror qildi u. Lekin bergan maslahatidan foydalanaman. Axir ko'ngilni ovlash san'ati uning kasbi-ku. Mana 15 yildirki u biror boshqa ish bilan qiziqmaydi. Hozir u 30 yoshda-ku axir. Uni aqli past deb bo'lmaydi. U quv va epchil odam. Jo'shqinlik, poeziya bunday tabiatga to'g'ri kelmaydi. Uning ruhi prokurornikiga o'xshaydi. U holda yana ham yaxshi. U to'g'ri mulohaza yurtyapti deya o'ylashga asos ko'proq bo'ladi. Ha, xuddi shunday qilish kerak. De Fervag xonimga xushomad qilaman. To'g'ri, sal zerikarliroq bo'lsa kerak, lekin men uning ajoyib ko'zlariga tikilib yuraman. Bu ko'zlar meni dunyoda hammadan ko'proq sevgan o'sha ko'zlarga juda ham o'xshab ketadi. U chet ellik ayol. Demak, o'rganmoq uchun yangi tabiat bo'ladi. Men eshushimdan ajralyapman, halok bo'lyapman. Shu boisdan ham o'sha do'stona maslahatga rioya qilishim va o'z qalbimga quloq solmasligim kerak. 40-chi bo'lim, 25-chi bob. Taqvodorlik xizmatida. Agar men bundan aql-idrok bilan va orqa oldimga qarab lazzatlanadigan bo'lsam, u holda men uchun bu lazzat bo'lmay qoladi. Lope de Vega. Parijga qaytib, Markiz de Lamolga chamasi uning hafsalasini juda pir qilgan javob maktubini topshirgach, qahramonimiz uning xonasidan chiqqan zahoti Graf Altamiraning oldiga qarab yugurdi. O'lim jazosiga hukm qilinish kabi ustunlikdan tashqari, bu ajoyib inson juda donishmand va xudojo'y ham edi. Ana shu fazilatlari va undan ham ko'ra o'zining oliy nasabi tufayli Graf de Fervag xonimning didiga juda mos tushar va ular tez-tez uchrashib turishardi. Julien Grafga juda jiddiy qilib o'zining oshiqi beqaror bo'lib qolganini aytdi. U chindan ham juda oliy himmat, sof dil va qalbi yuksak ayol dedi javoban Graf Altamira. Lekin biroz takabburligi bor. Euzitlikka ham moyilroq. Gohida men u aytgan har bir so'zni juda yaxshi tushunaman, ammo butun jumlaning ma'nosini sira anglay olmayman. U bilan suhbatlashayotganimda gohi fransuz tilini odamlar aytganchalik yaxshi bilmasam kerak deya o'ylanib qolaman. Bu do'stlik jamiyatda sizning obro' e'tiboringizni oshiradi. Lekin bilasizmi, yuring yaxshisi
Bustosning oldiga boramiz dedi. Har bir ishda ischil va oqilona yo'l tutishni yaxshi ko'radigan Graf Altamira. U bir vaqtlar Marshal bevasining ko'nglini ovlamoqchi bo'lgan edi. Don Diego Bustos xuddi o'z mijozining da'volarini eshitayotgan advokat kabi bir og'iz ham so'z aytmay, ularni ishning mohiyatini uzoq va batafsil hikoya qilishga majbur etdi. Uning basharasi semirib ketgan rohibnikiga o'xshardi-yu, lekin qop-qora shob mo'ylovi bor edi. U o'zini juda mahobatli tutardi, biroq aslida o'zi halol karbonari edi. Tushunarli, dedi u nihoyat Julienga. Siz Marshal bevasi De Fervak xonimning biror payt o'ynashi bo'lganmi yoki yo'qmi deya so'ramoqchimisiz? Binobarin muvaffaqiyat qozonishga umid qilsangiz bo'ladimi? Shu narsa qiziqtiryaptimi sizni? Sizga shu narsani aytishim mumkin. Shaxsan men mag'lubiyatga uchradim. Endi bu hol meni ortiq ranjitmay qo'ygan bir paytda uning tabiati to'g'risida sizga shuni aytishim mumkin. Xonimning kayfiyati tez-tez buzilib turadi. Buning ustiga u ancha kek saqlaydigan odam. Bu xislat haqida hozir sizga hikoya qilib beraman. Odatda iste'dodli odamlar juda serzarda bo'lishadi va shu boisdan ularning barcha ishlari kishiga xiyol g'alati tuyuladi. Men xonimda bu xislatni sezmadim. Aksincha xuddi shu gallandlarga xos vazminligi va sovuqqonligi uchun ham u shu qadar go'zal va tiniq ko'rinadi. Ispaniyalikning o'zini bunday og'ir vazmin tutib, suskashlik bilan so'zlashidan Julienning zardasi qaynay boshladi. U toqati toq bo'lib bir necha bor qisqa-qisqa luqma tashlab uning gapini bo'ldi. Gapini eshitishni isteysizmi o'zi deya so'radi undan mahobat bilan Don Diego Bustos. Fransuzcha jo'shqinligim uchun meni kechiring. Qulog'im sizda deb javob qildi Julien. De Fervak xonim bir yomon ko'rib qolsa, nafratining cheki bo'lmaydi. U umri bino bo'lib ko'rmagan qandaydir advokatlar, bechora shoirlarni shafqatsizlik bilan ta'qib etadi. Ana va qo'shiqchi shoirlar bor-ku. Kollega o'xshaganlar, bilasizmi? Sevgidir kasbi korim, ish quritdi madorim va hokazo. Shundan so'ng Julien o'sha qo'shiqni oxirigacha tinglashga majbur bo'ldi. Ispani tushmagur chamasi fransuz tilida qo'shiq aytishni juda yaxshi ko'rar ekan. Bu ajoyib qo'shiqni shu paytga qadar hali hech kim bunday betoqat bo'lib eshitmagan bo'lsa kerak o'zi. Marshal bevasi dedi Don Diego Bustos qo'shiqni oxirigacha aytib bo'lgach. Shunday qovoqxonada bo'lib man oshiq deya boshlanadigan bir qo'shiq muallifini xona vayron qildi. Julien yana qo'shiq aytib qolmasa go'rga edi deya qo'rqib ketdi. Biroq Don Diego bu gal qo'shiqning mazmunini batafsil tahlil qilish bilan cheklanib qo'ya qoldi. Chindan ham bu qo'shiq juda fosiqona va odobsiz bir ruhda yozilgan edi. Marshal bevasi mening oldimda o'sha qo'shiqqa nisbatan o'z g'azabini izhor qila boshlagan edi, dedi Don Diego. Men xonimga uning toifasidagi ayollar matbuotda bosilib chiqadigan har xil bo'lmag'ur gaplarni o'qimasliklari kerak deya e'tiroz bildirdim. Taqvo va odob qoidalarini qanchalik qattiqqo'llik bilan o'rnatishmasin, Fransiyada qovoqxonalar uchun shunday asarlar yozilaveradi. De Fervak xonim o'sha qo'shiq muallifini ish haqining yarmini o'marib qolishadigan bechora bir yalangoyoq shoirni 1800 frank maosh oladigan ishidan qudirib yuborgach, men xonimga shunday dedim. Biyog'iga endi ehtiyot bo'ling. Siz o'sha bechora qofiyabozga o'z qurolingiz bilan hujum qildingiz. U esa sizga o'z qofiyalari bilan javob berishi mumkin. U taqvodorlik to'g'risida birorta qo'shiq yozadi. Barcha hashamdor mehmonxonalar sizning tarafingizni olishadi. Birovning ustidan kulishni yaxshi ko'radigan odamlar esa hamma yoqda ana shu epigrammani takrorlab yurishadi. O'shanda Marshal bevasining menga nima deb javob qilganini bilasizmi taqsir? Xudo yo'lida meni butun Parijning ko'z o'ngida qatl etsalar ham mayli, bu Fransiyada ilgari sira ko'rilmagan tomosha bo'lardi. Shunda xalq yuksak ezgulikni e'zozlashga o'rganardi. Bu mening hayotimdagi eng ajoyib kun bo'lardi. Shu gapni aytayotganida uning ko'zlaridagi ifodani hanuzgacha unuta olmayman.
Ha, uning ko'zlari juda chiroyli deya xitob qildi Julien. Ko'rib turibman, chindan ham oshiq bo'lib qolibsiz. Shunday qilib deya yana muhabbat bilan gap boshladi. Don Diego Bustos u serzarda emas. Serzarda odamlar esa odatda kekchi bo'lishadi. Uning odamlarga yomonlik qilishining boisi o'zining baxtsiz ekanligidan bo'lsa kerak. Men uning qandaydir panxona qayg'usi bor deb gumon qilaman. Ehtimol hamma gap o'zini taqvodor qilib ko'rsatish ulgudek joniga tekkanidadir. Ispaniyalik jimib qoldi-da bir daqiqacha og'iz ochmay Julienga tikilib turdi. Butun gap ana shunda vaqor bilan qo'shimcha qildi u. Xuddi shu boisdan ham siz xiyol umid qilsangiz bo'ladi. U kishining ko'ngillarini o'g'lamoqqa urinib yurgan, ana o'sha 2 yil davomida men bu to'g'rida juda ko'p o'yladim. Sizning butun kelajagingiz, janob oshiq, tamoman ana shu buyuk sirga bog'liq. Qo'sh o'z zimmasiga olgan rolidan charchagan va baxtsizligi tufayli doim darg'aza bo'lib yurgan munofiq emasmikan bu xonim? Yoki ehtimol deya nihoyat gapga aralashdi. Kelgandan buyon bir og'iz ham so'z aytmay sukut saqlab o'tirgan Graf Altamira. Bu men 20 marta senga aytgan o'sha eski gapdir. Shunchaki u ham fransuzcha shuhratparastlik kasaliga mubtalo bo'lgandir. O'sha badnom Mavut Furush otasi haqidagi xotiralar uni ta'qib etayotgandir. Xuddi ana shu narsa unga azob beryapti. Uning o'zi esa tabiatan sovuqqon va odamovi. U faqat Toledoga borsa-yu, har kuni unga jahannamning dahshatli manzaralarini tasvirlab azob beradigan birorta ruhoniyning qo'liga tushib qolsagina baxtiyor bo'lishi mumkin. Julien ketay deb turganida Don Diego yanada mahobatliroq ko'rinishga harakat qilib dedi. Altamira menga aytdi, siz o'zimizning odamlardan ekansiz. Bir kun kelib siz ozodlikka erishuvimizda bizga yordam berasiz. Shu boisdan ham men sizning ana shu ishingizga ko'maklashmoqchiman. Marshal bevasining uslubi bilan tanishib qo'ysangiz yomon bo'lmaydi. Mana uning o'z qo'li bilan yozgan 4 ta maktubi. Men ularni ko'chirib olaman-da deya xitob qildi Julien. Keyin o'zingizga keltirib beraman. Bu yerda gaplashgan gaplarimizni hech qachon va hech kimga aytmaysiz-a? Hech kimga aytmayman, vijdonim haqqi deya qichqirdi Julien. Bu gaplardan qahramonimizning xiyol ko'ngli ochildi va uning lablarida sezilar-sezilmas tabassum paydo bo'ldi. Mana sizga taqvodor Altamira, u menga fosiqlik qilishda yordamlashmoqchi bo'lib yuribdi, dedi u o'ziga o'zi. Don Diego Bustos bilan bo'lgan ana shu nihoyatda muhim suhbat chog'i Julien muttasil De Aligre saroyi minorasidagi soatning zang urishiga quloq solib o'tirdi. 41 bo'lim. Tushlik payti yaqinlashmoqda edi. U hozir Matildani ko'radi. Uyga qaytgach u hafsala bilan qayta kiyindi. Mana mening birinchi tentakligim dedi u o'ziga o'zi zinadan pastga tushayotgan payti. Knyazning ko'rsatmalariga og'ishmay amal qilmoq kerak. Shundan so'ng u o'z xonasiga qaytib, eng oddiy safar kostyumini kiyib oldi. Endi deya xayolidan o'tkazdi u, dilimdagi gaplarni ko'zimdan sezdirib qo'ymasam bo'lgani. Soat endigina 5:30 bo'lgan edi. Tushlikni esa 6:00 qilishardi. U mehmonxonaga kirdi, u yerda hech kim yo'q ekan. Zangori divanni ko'rib, Julien uning oldiga tiz cho'kdi-da, odatda Matilda qo'lini qo'yib o'tiradigan joyga labini bosdi. Yigitning ko'zlaridan tirqirab yosh chiqib ketdi. Biror yo'lini topib bu ahmoqona hissiyotga chek qo'yishim kerak, dedi u o'ziga o'zi g'azab bilan. U meni oshkor etadi axir. Yigit xo'ja ko'rsin uchun qo'liga gazeta oldi-da, bir necha bor boqqa chiqib, yana mehmonxonaga qaytib kirdi. So'ngra hech kimga sezdirmay katta eman ortiga yashirindi va butun vujudi qalt-qalt titraganicha nihoyat Mademoiselle de la Mole derazasiga qarashga jur'at etdi. Deraza qopqasi taqataq berk edi. Hushidan ketib yiqilishiga oz qolgan Julien anchagacha emanga suyanib turdi-da, so'ngra madori qochgan oyoqlarini arang bosib, bog'bonning narvonini ko'rgani bordi. Bir vaqtlar uning o'zi kerib ochgan zanjir halqasi hayhot, u paytlarda hammasi naqadar boshqacha edi-ya.
hamon o'shanday ochiq turardi. Esqushini deyarli yo'qotgan Julien halqani labiga bosdi. Mehmonxona bilan bog' o'rtasida ana shunday uzoq tanda qo'yib yurgandan so'ng Julien o'zini nihoyatda xorg'in his etdi. Yigit shu holatga erishgandan juda xursand bo'lib ketdi. Ana endi nigohim sunik ko'rinadi va men o'zimni oshkor qilib qo'yishdan cho'chimasam ham bo'ladi. Asta-sekin hamma mehmonxonaga to'plana boshladi. Har gal eshik ochilganda Julienning yuragi orziqib orqasiga tortib ketardi. Stol yoniga o'tirishdi. Nihoyat Mademoiselle Delamore ham paydo bo'ldi. U o'zini kuttirish odatiga binoan hammadan keyin keldi. Qiz Julienni ko'rdi-yu qip-qizarib ketdi. Yigitning safardan qaytgani haqida unga hech kim bir og'iz ham so'z aytmagan edi. Julien Karazovning maslahatini eslab uning qo'llariga qaradi. Matildaning qo'llari titramoqda edi. Yigit qattiq hayajonga tushdi. Horg'in ko'rinayotgandan ichida yana bir bor uvanib qo'ydi. Janob Delamol Julienni maqtab uzoq gapirdi. Shundan so'ng markiza unga murojaat qilib, yigitning horg'in ko'rinishi haqida qandaydir juda iltifotli so'zlar aytishni lozim topdi. Julien soniya sayin o'ziga o'zi men Mademoiselle Delamolga ko'p qarayvermasligim, lekin shu bilan birga undan ko'zimni olib qochmasligim ham kerak. Men boshimga kulfat tushgan o'sha kundan bir hafta oldin qanday bo'lsam, xuddi shunday ko'rinmog'im darkor deya takrorlardi. Xullas u o'z xatti-harakatidan mamnun bo'lib mehmonxonada qoldi. U birinchi marta uy bekasiga iltifot etib uning mehmonlarini qo'lidan kelganicha gapga solishga harakat qildi. Uning bu nazokati munosib taqdirlandi. Soat 8 larga yaqin Marshal bevasi De Fervak xonimning kelgani haqida xabar qilishdi. Julien shu zahoti o'z xonasiga chiqdi-da, xafsala bilan qayta kiyinib tushdi. Bunday diqqat e'tibori uchun yigitdan juda minnatdor bo'lgan Delamol xonim undan xursand egarligini ko'rsatib qo'yish maqsadida De Fervak xonimga Julienning sayohati to'g'risida hikoya qila boshladi. Yigit Marshal bevasining yoniga o'tirdi. Lekin u shunday joylashdiki, ko'zlari Matildaga ko'rinmay qoldi. San'atning barcha qoidalarga binoan shunday joylashib olgach, u hayrat va zavq to'la ko'zlarini De Fervak xonimga ma'noli tikdi. Knyaz Karazov unga sovg'a qilgan 53 maktubning birinchisi xuddi ana shu tuyg'u to'g'risidagi safsata bilan boshlanardi. De Fervak xonim opera Buffga bormoqchi ekanini aytdi. Julien darhol o'sha yoqqa jo'nadi. U yerda yigit janob De Beauvoirga duch kelib qolgan edi. Kavaler uni saroy ahli lojasiga kiritib qo'ydi. Bu loja De Fervak xonim lojasining shundoqqina yonginasida edi. Julien undan ko'zini uzmay o'tirdi. Kundalik tutib bu qamal tafsilotlarni yozib bormog'im kerak deya qaror qildi u uyga qaytar ekan. Aks holda barcha manevrlarini unutib qo'yaman. U o'zini zo'rlab bu zerikarli mavzuda 3-4 bet qog'oz qoralar ekan mo'jiza sodir bo'lib Mademoiselle Delamol haqida biror marta ham eslamadi. Julien safarda yurar ekan Matilda uni deyarli unutib qo'ygan edi. O'ylab ko'rsam u mutlaqo oddiy bir odam ekan deya qaror qildi qiz. Uning ismi menga umrbod o'zimni qanday isnodga qo'yganimni eslatib yuradi. Barcha rioya qiladigan andisha va nomus qoidalarini o'zimga vijdonan singdirib olmog'im kerak. Bu qoidalarni unutgan ayol hamma narsadan mosuvo bo'lishi mumkin. U Markiz de Kurasnoa bilan anchadan buyon tayyorlanib kelayotgan nikoh bitimini nihoyat hal bo'ldi deb hisoblash mumkinligiga shama qildi. Janob de Kurasnoaning boshi osmonda edi. Agar Markizga Matildaning unga nisbatan munosabatining bunday o'zgarishiga qizning loqaydlik bilan taqdirga tan berishi sabab bo'lganini aytishganida edi, u nihoyatda ajablangan bo'lardi. Holbuki u qizning bu yangicha munosabatidan juda faxrlanib yurgan edi. Biroq Mademoiselle Delamol Julienni ko'rgan zahoti butun niyatlari bir zumda o'zgardi qoldi. Axir u rosti bilan ham mening erim-ku, dedi u o'ziga o'zi.
Agar men chindan ham aql idrok bilan ish tutib, ezgu yo'l tutmoqchi bo'lsam, u holda turgan gap faqat Julien'gagina turmushga chiqishim kerak. U oldindanoq yigit o'zini baxtsiz ko'rsatib, turli dil so'zlari bilan bezor qilsa kerak deya kutar va unga nima deb javob berishi haqida o'ylar edi. Zero uning nazarida ular stol yonidan turishlari bilanoq Julien u bilan so'zlashmoqqa harakat qilishi aniq edi. Biroq yigit u bilan so'zlashishga harakat qilish uyoqda tursin, aksincha mehmonxonada xotirjam o'tiraverdi va hatto bog' tomon biror marta o'girilib qaramadi. Bunga u qanday qiyinchilik bilan erishgani yolg'iz Xudoga ma'lum. U bilan boshidanoq ochiqchasiga gaplashib olganim ma'qul, deya qaror qildi Mademoiselle Delamol va yolg'iz o'zi boqqa chiqdi. Ammo Juliendan darak bo'lmadi. Matilda mehmonxonaning katta oynaband eshigi yonidan o'ta turib, uning De Fervak xonimga Reynning tog'li sohillarda tez-tez uchrab turadigan va u yerlarga o'ziga xos go'zallik baxsh etadigan ko'hna qasrlarning xarobalari to'g'risida shoh bilan hikoya qilayotganini ko'rib qoldi. Yigit endi ba'zi salonlarda aqllilik nishonasi hisoblanadigan bu sentimental va jimjimador nutq san'atini ma'lum qadar egallab olgan edi. Agar knyaz Karazov Parijda bo'lganida edi u so'zsiz faxrlansa arzirdi. Bu kecha hamma voqealar xuddi u bashorat qilgandek sodir bo'lmoqda edi. Ertasi kuni ham, undan keyingi kunlarda ham u Julienning xatti-harakatini albatta ma'qullagan bo'lardi. Sirli guruh a'zolari olib borayotgan siyosiy o'yin natijasida Butuda bir necha zangori tasmani taqsimlash huquqiga ega bo'ldi. De Fervak xonim ordenlardan biri otamning amakisiga berilishi kerak deya talab qilmoqda edi. Markiz de Lemol esa xuddi shuni qaynotasi uchun da'vo qilardi. Ular shu maqsadda birgalashib harakat qilayotganlari sababli marshal bevasi de Lemol saroyiga deyarli har kuni tashrif buyurib turardi. Markiz qadimiy ministr etib tayinlanishi haqida Julien xuddi ana shu xonimdan bilib oldi. Janob de Lemol guruhga xartiyani qandaydir 2-3 yil ichida va hech qanday to's to'polonsiz butunlay yo'q qilishning mohirona rejasini taklif qilibdi. Janob de Lemol ministr bo'lib olgan taqdirda esa Julien vaqti kelib yepiskoplik darajasiga ko'tarilishini umid qilsa bo'lardi. Biroq endi barcha bu orzu istaklar uning uchun qandaydir parda ortiga yashiringandek bo'lib qolgandi. Mabodo u gohida bu orzularni eslagan taqdirda ham ular yigitning ko'z o'ngida qandaydir mavhum va yiroq bir xayol sifatida gavdalanardi. Uni savdoy qilib qo'ygan bu mash'um muhabbat yigitning barcha hayotiy qiziqishlarini o'zgartirib yuborgan edi. U endi nima haqida o'ylamasin, hammasi kelajakda uning Mademoiselle Delamol bilan munosabati qanday bo'lishiga bog'liq bo'lib qolgandi. Yigit 5-6 yil ana shunday zo'r berib harakat qilish natijasida qizning muhabbatini takror qozonishga umid qilardi. Nihoyatda sovuqqon va sergak bo'lgan bu yigit ko'rib turibmizki, g'ir telbalik holiga tushibdi. Bir vaqtlar uning ko'zga yaqqol tashlanadigan fazilatlardan endi faqat sabotgina qolibdi. Sirtdan qaraganda u o'z xatti-harakatida knyaz Karazov tuzib bergan rejaga og'ishmay amal qilardi. Har kuni kechqurun u De Fervak xonimning kreslosi yoniga borib o'tirardi. Biroq endi uning bir og'iz so'z aytishga majoli yo'q edi. Yigitning Matildaga o'zini dilidagi muhabbatidan forig' bo'lgandek qilib ko'rsatishga zo'r berib urinishi uning sillasini quritmoqda edi. U marshal bevasi yonida mutlaqo jonsiz bo'lib o'tirar, hatto ko'zlarida ham jismi qattiq azob chekayotgan odamniki kabi barcha ifodalar so'nib qolgandek tuyulardi. Dunyoqarash bobida uni gersoginya darajasiga ko'tarishi mumkin bo'lgan, eri aytgan har bir so'zni aynan takrorlaydigan de Lemol xonim mana bir necha kundirki Julienning beqiyos fazilatlarini ko'klarga ko'tarib maqtab yurardim. 42. bo'lim 26. bob. Savobli muhabbat. Adelinada beshak takabburlik bor edi. Har bir muomalada kibru havo hukmron.
U g'urur, kibru havo hislarin jilovlardi. Tuyg'ularni erkiga qo'ymas edi hech qachon. Hislarni bo'sh qo'ymoqchi jinoyatday bo'lardi. Xuddi shundoq nafratli parvo ham qilmay boyon o'zidan ketganicha qotib turar purviqor. Byron Don Juan. Bu oiladagilarning hammasi qandaydir xovliqib fikr yuritishadi deya o'ylardi Marshallning bevasi. Mana endi ular manavi abbachalariga shaydo bo'lib yurishibdi. Yigitcha esa ko'zlarini sizga tikib gapingizga quloq solishdan boshqasini bilmaydi. Lekin ko'zlari ancha chiroyli qurmag'urning. Julien esa o'z navbatida De Fervak xonimning muomalasida bekam ko'z nazokat va har qanday kuchli his tuyg'udan butunlay mahrumlik sifatida namoyon bo'ladigan asl zodalarga xos vazminlik namunasini ko'rardi. Daf'atan qilingan birorta keskin harakat, o'zini tuta bilmaslik, xuddi o'ziga tobi odamlarga yengil muomala qilish kabi De Fervak xonimni doim xijolatga solardi. Hissiyotga berilish uning nazarida ma'naviy nosog'lik kabi bir narsa ediki, bunday xislatdan inson uyalmog'i lozim bo'lardi. Zero bu narsa oliy tabaqaga mansub bo'lgan kishining sha'niga sira ham yarashmas edi. U eng yaxshi ko'radigan narsa qirolning so'nggi shikori haqida suhbat qurish bo'lib, sevimli kitobi esa Sen Simonning memuarlari edi. Xonim ayniqsa bu kitobning shajara qismini yaxshi ko'rardi. Mehmonxonada De Fervak xonimning sevimli joyi bor edi. Zero u yerning yorug'i xonimning husnini yanada bo'rttirib ko'rsatardi. Julien buni bilar va shu boisdan ham oldinroq o'sha yerga borib o'rnashib olardi. Lekin u doim stulni Matilda ko'rinmaydigan qilib o'tirishga harakat qilardi. Yigitning o'jarlik bilan undan o'zini olib qochishidan hayratga tushgan qiz shunday ajoyib kechalardan birida zangori divanni tark etdi-da qo'lida tikayotgan kashtasi bilan Marshall bevasi kreslosi oldida turgan mo'jazgina stol yoniga kelib o'tirdi. Julien endi uni yaqindan De Fervak xonim shlyapasi soyabonining shundoqqina tagidan ko'rib turardi. U o'z taqdirining hukmdori bo'lib qolgan. Bu ko'zlarni kutilmaganda shunday yaqindan ko'rib, avvaliga qo'rqib ketdi. Keyin esa birdan butun loqaydligi g'oyib bo'lib, so'zlay boshladi. So'zlaganda ham juda yaxshi so'zladi. U faqat De Fervak xonimga qarab so'zlardi-yu, biroq maqsadi Matildaning qalbiga ta'sir qilish edi. Yigit shu qadar berilib ketdiki, De Fervak xonim uning nimalar haqida gapirayotganini mutlaqo tushunmay qoldi. Bu ajoyib muvaffaqiyat edi. Agar Julien nutqini nemislarga xos mistik, yuksak diniy va euzitlarcha ruhdagi bir necha ibora bilan yakunlashning fahmiga borganda edi, De Fervak xonim chamasi uni darhol asrni tubdan o'zgartiruvchi buyuk kishilar safiga qo'shib qo'ygan bo'lardi. Mayli, agar u De Fervak xonim bilan shunday berilib suhbat qurish darajasida befarq ekan, deya o'ziga tasalli bermoqchi bo'lardi Mademoiselle de Lamoule. U holda uning gaplariga ortiq quloq solib o'tirmayman. U chindan ham kechaning oxirigacha o'z so'zida turdi. Biroq bunga u osonlikcha erishmadi. Yarim kechada qiz qo'lida shamdon bilan onasini yotoq bo'lmasiga kuzatib qo'yar ekan, Delamol xonim zinapoyada to'xtab, Julienni maqtay boshladi. Bu gapdan Matildaning yanada ko'proq zardasi qaynadi va u tuni bilan uxlay olmay chiqdi. U faqat bir narsani o'ylab taskin topardi. Men nafratlanadigan hislatlar Marshall bevasiga fazilat bo'lib ko'rinadi albatta. U Julienni juda ajoyib yigit deb hisoblayotgan bo'lsa kerak. Julienning o'ziga kelsak, u harakatsizlik holatidan qutulgan bo'lib, endi o'zini unchalik baxtsiz his etmasdi. Uning ko'zi tasodifan rus charmidan ishlangan va knyaz Karazov 53 dona ishqiy maktubga qo'shib sovg'a qilgan karmonga tushib qoldi. Yigit birinchi maktubni ochdi-yu, uning oxirida birinchi maktub birinchi uchrashuvdan so'ng oradan bir hafta o'tgach yuboriladi degan ilovani o'qidi. Ana xolos, kechikibman-ku deya xitob qildi Julien. De Fervak xonim bilan uchrasha boshlaganimga ancha bo'ldi-ku axir. U darhol o'sha ishqiy maktubni ko'chirib yoza boshladi.
Bu ezgulik to'g'risidagi har xil balandparvoz so'zlar qalashtirib tashlangan vazgo'ylikning xuddi o'zginasi edi. Uni o'qigan odam zerikib o'lishi mumkin edi. Julienning omadi bor ekan, u ikkinchi sahifani ko'chira turib uxlab qoldi. Bir necha soatdan so'ng u ko'ziga tushgan quyosh nuridan uyg'onib ketdi. Ma'lum bo'lishicha u tuni bilan shunday stol yonida o'tirib chiqibdi. Endi uning uchun hayotdagi eng mashaqqatli narsa uyg'onish daqiqasi bo'lib qolgan edi. Zero yigit ko'zini ochishi bilanoq o'z baxtsizligini eslardi. Bu tongda esa xatni ko'chirib tugatarkan, u deyarli jilmayib o'tirdi. Nahotki, derdi u o'ziga o'zi, dunyoda chindan ham shunday gaplarni yozishga qodir bo'lgan birorta yigit topilsa. Maktub oxirida u qalam bilan yozilgan shunday ilovani o'qidi. Bu maktublarni havorang kamzul kiyib, qora galstuk taqib, shaxsan otda eltib bermoq lozim. Maktub Shvetsarga topshiriladi. Bu paytda g'amzada ko'rinish kerak. Ko'zlarida cheksiz ma'yuslik ifoda etilmog'i lozim. Agar oq soch qiz uchrab qolgudek bo'lsa, go'yo sezdirmay, ko'zdan bir tomchi yoshni artib olgan kishi bo'lib ko'rinish kerak. Oq soch qizga bir-ikki og'iz shirin so'z aytiladi. Julien bu talablarga qat'iyan amal qildi. Men ancha surbetlik qilyapman deya xayoldan o'tkazdi u De Fervak saroyidan chiqib kelar ekan. Lekin Karazov o'zidan ko'rsin. O'z taqvosi bilan shuhrat qozongan shunday xonimga maktub yo'llashning o'zi bo'ladimi? Endi u meni qanday nafrat bilan qarshi olishini tasavvur qilyapman. Rosa tomosha bo'ladi-da o'ziyam. Chamasi faqat shu komediyagina ko'nglimni biroz ochsa kerak. Ha, men deya atalmış mana shu manfur nusxani yaxshilab sazoyi qilish kerak. Yolg'iz shu narsagina mening vaqtimni xush qilsa kerak. Agar o'zimni jinoyat qilishga qodir deb his etganimda, biroz ko'ngil ochish uchun ham o'sha jinoyatni qilgan bo'lardim. Butun shu oy davomida Julien faqat otini otxonaga olib kirayotgan daqiqalardagina o'zini biroz baxtli his etardi. Karazov unga o'zidan yuz o'girgan mahbubasiga qarashni qat'iyan taqiqlab qo'ygan edi. Bu o'rinda hech qanday bahona inobatga olinmasdi. Otning tanish dupur-dupuri, Julienning otboqarni chaqirish uchun otxona darvozasini qamchi bilan taqillatish odati tufayli Matilda ba'zan parda ortidan hovliga qarash uchun beixtiyor deraza yoniga kelardi. Parda juda yupqa bo'lib, Julien uning ortidagi qizni yaqqol ko'rib turardi. U shlyapasi soyaboni ostidan sezdirmay Matildaga qarar ekan, qizning qomatini ko'rardi-yu, biroq ko'zlarini ilg'ay olmasdi. Shunday ekan, u ham mening ko'zlarimni ko'ra olmaydi deya mulohaza yuritardi yigit. Demak, bu qaraganim hisobga kirmaydi. Kechqurun De Fervak xonim unga xuddi ertalab Julien juda ma'yus bir qiyofada uning Shvetsariyaga topshirgan o'sha falsafiy, mistik va diniy traktatini olib o'qimagandek muomala qildi. Myunster traktati ushbu traktat ko'proq Vestfal sulhi nomi bilan mashhur. 1648-yilda tuzilgan mazkur sulh 30 yillik urushga chek qo'ygan. Bir kun ilgari Julien tasodifan suxandonlik qilish yo'lini topgan edi. Bu gal u ataylab Matildaning ko'zlari ko'rinib turadigan joyga o'tirdi. Matilda ham Marshall bevasi paydo bo'lishi bilanoq zangori divanni tark etdi, boshqacha qilib aytganda o'z to'garagiga xiyonat qildi. Janob de Croisnois chamasi uning bu yangi injiqligidan g'oyat tashvishga tushib qolgan edi. Uning bunday ochiqdan ochiq ranjishi Julienning dilidagi istirobni biroz yumshatganday bo'ldi. Bu kutilmagan quvonchdan uning suxandonlik san'ati chindan ham juda yuksak cho'qqilarga ko'tarilib ketdi. Shuhratparastlik har qanday yurakka, hatto bukilmas taqvodorlik makoni bo'lmuş qalblarga ham osongina kirib boradi. Shu boisdan ham Marshall bevasi karetasiga o'tirar ekan shunday qarorga keldi. Yo'q, Delamol xonim rost gapni aytibdi. Bu navqiron abbati tushmagur, chindan ham ajoyib odam ekan. Chamasi u avvaliga mendan uyalib yurgan bo'lsa kerak. Axir bu uyda kimga qaramang, hammasida qandaydir yengiltaklik nishonasini ko'rasiz. Bu yerga kelib turadigan taqvodor zotlarning hammasi
taqvosini yoshi o'tganda orttirgan, ular faqat keksaliklari tufayligina o'zlarini shunday vazmin tutishadi. Yigitcha so'zsiz bu farqni tushunib qolgan. Uning uslubi durustgina ekan, lekin men uning bu maktubidagi maslahat so'rab, to'g'ri yo'lga solishni iltimos qilishida o'zi ham anglab yetmagan qandaydir tuyg'u yashirinmaganmikan deya cho'chiyapman. Unday desam, odamni to'g'ri yo'lga solish xuddi shunday boshlanishiga misollar ozmunchami? Meni ayniqsa umidvor qilayotgan narsa bu boshqa yigitlar menga yozgan xatlar bilan u yozgan maktub uslubi o'rtasidagi farq bo'lyapti. Bu ruhoniy yigitning maktubidagi yuksak mehr-oqibat, samimiy jiddiyat va chuqur ishonchga e'tibor bermaslik mumkin emas. Unda Maselyonga xos muloyim ezgulikning qandaydir nishonalari ko'rinadi. 43. bo'lim, 27. bob. Eng yaxshi cherkov mansablari. Xizmatlar, iqtidor, fazilat. Hammasi bo'lmagan gap. Birorta to'daga mansub bo'lmoq kerak. Telemak. Vaqti kelib, Fransuz cherkovining eng yuksak martabalarini taqsimlash huquqiga ega bo'ladigan bu ayolning ongida ilk bor Julien va yepiskoplik unvoni haqidagi tushunchalar xuddi ana shu yo'sinda uyg'unlashib paydo bo'ldi. Biroq bu muvaffaqiyat Julienga mutlaqo ta'sir qilmagan bo'lardi. Hozir u o'z qayg'usidan bo'lak hech nima to'g'risida fikr yurita olmasdi. Atrofdagi hamma narsa esa unga shu qayg'usini eslatayotgandek, uni bo'rttirib ko'rsatayotgandek tuyulardi. Masalan, endi unga o'z xonasi nihoyatda xunuk ko'rina boshladi. Kechqurun u qo'lida sham bilan xonasiga kirib borganida, u yerdagi har bir predmet, har bir narsa go'yo tovushini ko'tarib, shafqatsizlik bilan qayg'usining biror yangi tafsilot haqida qichqirayotgandek tuyulardi. Xo'sh, bugun men yana majburiy xizmatni o'tayman, dedi u o'z xonasiga dimog'i choq bo'lib kirar ekan. Anchadan beri uning kayfiyati bunday yaxshi bo'lmagan edi. Ikkinchi maktub ham xuddi birinchisiga o'xshab, zerikarli bo'lsa kerak deb umid qilamiz. Maktub yanada zerikarliroq bo'lib chiqdi. O'zi ko'chirib yozayotgan gaplar unga shu qadar bema'ni bo'lib tuyulardiki, oxirida yigit uning mazmuni ustida bosh qotirib o'tirmay, beixtiyor satrma-satr ko'chiraverdi. Bu gaplar shu qadar tumtaroqli ekanki, derdi u o'ziga o'zi. Hatto Londondagi diplomatiya professori menga ko'chirtirgan Münster traktatining rasmiy moddalaridan ham o'tib tusharkan. Faqat shundan keyingina u dafatan de Fervek xonimning mahobatli ispan Don Diego Bustosga qaytarib berishni unutgan o'sha maktublarni esladi. Yigit ularni qidirib topdi. Ochig'ini aytganda ular bema'ni va dabdabali gaplarni qalashtirib yozish bobida rus amaldori yozgan maktublarning xuddi o'zginasi edi. Hammasi mavhum gaplar, go'yo bu gaplarda hammasini aytish va shu bilan birga hech nima aytmaslikka jazm etilganday tuyulardi. Uslubi Eol arfasining o'zginasi deya xulosa qildi Julien. Eol arfasi qadimgi grek afsonalarida shamol xudosi bo'lmish. Eolning arfasi shamolda nozik sadolar chiqarib, kishining uyqusini keltirarkan. O'lim va oxirat haqidagi bu ulguday tumtaroqli mulohazalarda men kulguli bo'lib ko'rinishdan qo'rqishdek ayanchli fikrdan bo'lak birorta jonli fikr ko'rmayapman. Biz hozir qisqagina bayon qilib bergan monolog 2 hafta davomida muttasil takrorlanib turdi. Birorta diniy kitobning tahliliga o'xshash maktubni ko'chira turib uxlab qolish, ertasiga ma'yus bir qiyofada xatni eltib berish, hech bo'lmasa Matildaning ko'ylagini ko'rish umidida otni yetaklab otxonaga olib borish, ishlash, agar de Fervek xonim Delamol xonadoniga tashrif buyurmasa, kechqurunlari operaga ravona bo'lish, Julienning hayoti ana shunday bir maromda kechmoqda edi. De Fervek xonim markizaning huzuriga kelgan paytlari bu hayot birmuncha qiziqarliroq o'tardi. Ana shunda marshal bevasi shlyapasining soyaboni ostidan yigitga Matildaning ko'zlari ko'rinib turar va bundan uning suxandonligi qo'zirdi.
Uning jonlik, hissiyotga to'la nutqi borgan sayin ta'sirliroq va shu bilan birga samimiyroq bo'lib borardi. Julian o'zining barcha nutqlari Matildaga butunlay bema'ni gaplar bo'lib tuyulayotganini juda yaxshi tushunardi-yu, lekin qizni bu suxandonligidagi nazokat bilan hayratga solishni istardi. Aytayotgan gaplarimda munofiqlik qancha ko'p bo'lsa, unga shuncha ko'proq yoqishim kerak, deya o'ylardi Julian. Va nihoyatda dadillik bilan tabiat go'zalliklarini ko'pirtirib maqtashga tutinardi. Tez orada u Marshall bevasiga chakana odam bo'lib ko'rinmasligi uchun ayniqsa oddiy va bama'ni fikrlarini bayon qilishdan qochish lozimligini tushunib qoldi. Yigit shu yo'sinda davom etaverdi. Ba'zan u o'zi yoqishga harakat qilayotgan bu ikki xonimning ko'zlaridan uning gaplarini manzur ko'rishayotgani yoki loqayt tinglashayotganiga qarab suxandonligini xiyol qisqartirar edi. Xullas, endi uning hayoti vaqtini butunlay harakatsiz o'tkazgan o'sha istirobli kunlarga qaraganda ancha jonliroq kechmoqda edi. Xo'sh, dedi u o'ziga-o'zi bir kuni kechqurun, mana o'sha jirkanch dissertatsiyalardan 15-sini ham ko'chirib yozyapman. Oldingi 14-tasini Marshall bevasining Shvetsariyaga o'z qo'lim bilan topshirdim. Chamasi xonimning yozuv stoli tortmalarini shu xatlar bilan to'ldirib yuborgan bo'lsam kerak o'zi ham. U bo'lsa menga munosabatini sira ham o'zgartirgani yo'q. Go'yo men hech qachon unga xat yozmagandek. Oxiri nima bo'larkin bilmadim. Bu sarkashligim o'zimning me'damga urgandek uning ham joniga tegmasmikan. Shuni tan olish kerakki, Karazovning Richmondlik o'sha ofatijon Kvaker ayolni sevib qolgan rus do'sti, Kvaker nasroniylikning Angliya va Amerikada tarqalgan bir mazhabiga mansub kishi. Chamasi bir vaqtlar juda dahshatli odam o'tgan bo'lsa kerak. Odam degan ham shunaqa mijg'ov bo'ladimi axir? Buyuk sarkarda o'tkazayotgan manevrlarning nogahon shohidi bo'lib qolgan har qanday oddiy odam kabi Julian, rus yigiti dimog'dor ingliz xonimning yuragidan urush uchun qilgan bu hujumida hech baloni tushunmay qolgan edi. Dastlabki 40 maktubning hammasi faqat unga noma yo'llashdek beadabgarchilik uchun uzr so'rashga mo'ljallangan edi. Chamasi o'lguday zerikib yurgan o'sha jononni o'z hayotiga qaraganda ehtimol biroz qiziqarliroq bo'lgan o'sha maktublarni olib o'qishga ko'niktirmoq zarur edi. Bir kuni ertalab Julianga xat keltirib berishdi. U de Fervek xonimning muhrini tanidi-yu, xatni shosha-pisha ochib o'qidi. Bir-ikki hafta ilgari butun qalbini hasrat qoplagan Julian sira ham bunday shoshilmagan bo'lardi. Bu bor yo'g'i tushki ziyofatga taklifnoma ekan. Yigit knyaz Karazovdan yo'l-yo'riq qidira boshladi. Afsuski, rus yigitning ko'ngli oddiy va tushunarli qilib yozish lozim bo'lgan joyda dor kabi jimjimador uslubda yozishni tusab qolgan ekan. Julian Marshall bevasinikidagi ziyofat chog'i yuzida qanday ruhiy holat ifodalash lozimligi to'g'risida hech qanday ko'rsatma topa olmadi. Marshall bevasining muhtasham mehmonxonasi Tyuleridagi Diana galereyasidek hamma yog'iga zarxal qoplangan bo'lib, devorlarga naqshinkor romlarga solingan kartinalar osib tashlangan edi. Ba'zi kartinalarda mo'yqalamning yangigina izi ko'rinib turardi. Julian keyinchalik ba'zi syujetlarning bekaga axloqsizroq bo'lib ko'ringani va xonim kartinalarni tuzatib qo'yishni buyurganini bilib oldi. Chindan ham axloq asri deb atasa bo'ladi buni deya xayolidan o'tkazdi u. Bu salondagi mehmonlar orasida yigit maxfiy nota yozishda ishtirok etgan 3 kishini tanidi. Ulardan biri Marshall bevasining tog'asi bo'lmuş Monsignor Yepiskop diniy nazoratda mansabga tayinlash ishlarini idora etar va odamlarning aytishicha jiyanining birorta ham gapini ikki qila olmas edi. Rosa o'sibman-ku, dedi o'ziga o'zi mayus jilmayib Julian. Yana bu gaplarning hammasiga naqadar befarq ekanligimni aytmaysizmi? Buni qarangki, mashhur yepiskop bilan bir dasturxon tepasida o'tirib mana. Ziyofat o'rtamiyona bo'ldi-yu, lekin bu yerdagi suhbatdan kishining ko'ngli behuzur bo'lardi.
Biror bo'lmag'ur kitobning mundarijasiga o'xshaydi deya o'ylardi Julien. Inson fikrining barcha buyuk muammolari haqida bu qadar gerdayib gapirishlariga o'layma. Agar gapirayotgan gaplarga 3 daqiqa quloq solib tursang, qay biriga bu xondonning manmanligigami yoki uning o'ta ketgan johilligiga ko'proq hayratlanishni bilmay qolasan kishi. Kitobxon chamasi akademikning jiyani va bo'lajak professor bo'lmuş Tambo ismli bo'lmag'ur bir yozuvchini unutib ham yuborgan bo'lsa kerak. U Delia Mol saroyi mehmonxonasidagi havoni o'zining iflos g'ibatlari bilan zaharlab yurguvchi edi. Xuddi ana shu yaramas odam Julienda garchi De Fervek xonim uning maktublarga javob bermayotgan bo'lsa-da, bu xatlarda izhor etilgan tuyg'ularga xayrixohlik bilan qarasa kerak degan fikrni tug'dirdi. Janob Tamboning ichi qora bo'lib, u Julienning muvaffaqiyatlari to'g'risida o'ylaganida hasaddan yorilib o'lay derdi. Lekin boshqa jihatdan olganda eng iste'dodli odam, shu bilan birga har qanday ahmoq ham bir vaqtning o'zida ikki joyda bo'la olmagani kabi, agar bu Sarel Ofatjon De Fervek xonimga o'ynash bo'lib olsa derdi, o'ziga o'zi bo'lajak professor. U holda xonim uni cherkov qoshida biror yog'liroq ishga joylab qo'yadi. Men esa shu zaylda Delia Mol saroyida undan qutulib olaman. Janob Abbat Pirar ham Julienga uning De Fervek saroyida erishgan muvaffaqiyatlari xususida bir talay nasihatlar qildi. Bu o'rinda qattiqqo'l yansenist va taqvodor Marshal Bevasining eski urf-odatlarni tiklash va monarxiyani mustahkamlashga da'vo qiladigan iuzitlar saloni o'rtasidagi raqobat o'z kuchini ko'rsatgan edi. 44-chi bo'lim, 28-chi bob. Manon Lesko. Manon Lesko baleti Parijda 1830 yilning 3 may kuni sahnalashtirilgan. Uning librettosi Prevoning mashhur romani asosida Skrip tomonidan yozilgan. Musiqani Alevi bastalagan. Nihoyat u monastir nozirining ahmoqligi va eshakdek o'jarligiga butunlay ishonch hosil qilgach, unga juda oddiygina qilib, oqni qora, qorani esa oq deya xushomad qila boshladi. Lichtenberg. Rus maktublariga berilgan izohlarda o'zing noma yo'llaydigan xonimga gap qaytarish qat'iyan taqiqlangan edi. Shu bilan birga doimo sajda qilish darajasida izzat ehtirom namoyish etish lozim deya tayinlangandi. Barcha maktublarga ana shu negiz asos qilib olingan edi. Bir kuni kechqurun operada De Fervek xonimning lojasida o'tirarkan, Julien Manon Lesko baletini ko'klarga ko'tarib maqtay boshladi. Bunday maqtovlariga asos bo'lgan yagona sabab o'zining bu baletni mutlaqo bo'lmag'ur deya hisoblashi edi. Marshal Bevasi baletning Abbat Prevo romaniga qaraganda ancha zaifroq chiqqanini aytdi. Shunaqami hali deya o'yladi ajablangan va qiziqib qolgan Julien. Shunday taqvodor xonim romanni maqtab o'tirsa-ya. De Fervek xonim ming afsuski ishq vasvasasiga osongina berilib ketadigan yoshlarni o'zlarining jirkanch asarlari bilan yo'ldan ozdiruvchi barcha bu qog'oz bulg'uvchilarga nisbatan haftada kamida 2-3 marta nafrat izhor qilishni o'z burchi deb hisoblardi. Bunday axloqsiz, xavfli asarlar orasida deya davom etdi De Fervek xonim. Aytishlarcha Manon Lesko birinchi o'rinda turar ekan. Axloqsiz qizning yangi shoulari va shuningdek adolatli ravishda istirob chekishlari juda ta'sirli va haqqoniy qilib tasvirlangan deyishadi. Lekin darvoqa bu hol sizning Bonapartingizga muqaddas Yelena orolida bu roman malaylarga mo'ljallangan demoq uchun halol bermabdi. Mulzam bo'lib o'tirgan Julien bu so'zlarni eshitib darhol xushiga keldi. Meni Marshal Bevasining ko'z o'ngida badnom etmoqchi bo'lishibdi. Unga mening Napoleonga ixlos qo'yganimni aytib berishibdi. Bu hol uning izzat nafsiga qattiq tekkanidan xonim buni menga shama qilishdan o'zini tiya olmadi. Bu kashfiyot butun kecha davomida yigitning fikr xayolini band etib, u ancha jonlanib qoldi.
Ular Marshall bevasi bilan opera vestibulida xayrlashar ekanlar, xonim unga qarab shunday dedi. Yodingizda bo'lsin taqsir. Meni sevgan odam Bonapartga ixlos qo'ymasligi kerak. Uni nari borsa taqdirning taqozosi sifatida tan olish mumkin. Boz ustiga o'sha odamda ruhiy nazokat degan narsa bo'lgan emas. U san'atning buyuk asarlari qadriga yeta bilmagan. Meni sevgan odam deya takrorladi Julien. Bu gap yo hech qanday ma'noni anglatmaydi, yo unda juda katta ma'no bor. Biz bechora provinsiyaliklar dunyodan tilning bunday sirlarini tushunmay o'tib ketadiganga o'xshaymiz. So'ngra Marshall bevasiga atalgan uzundan uzoq xatni ko'chirib yozar ekan, Julien tinimsiz Derenal xonimni eslab o'tirdi. Buni qanday tushunmoq kerakki, dedi unga De Fervak xonim ertasi kuni Julienga juda g'ayritabiiy tuyulgan loqayt bir ohangda. Siz yanglishmasam kecha kechqurun operadan qaytganingizdan so'ng menga yozgan xatingizda London va Richmond to'g'risida gapiribsiz. Julien qattiq dovdirab qoldi. Chamasi maktubning mazmuni haqida bosh qotirib o'tirmay, satr-satr ko'chira turib, London va Richmond so'zlari o'rniga Parij va Saint-Cloud deb yozish lozimligiga e'tibor bermagan bo'lsa kerak. Yigit biror gap aytishga urindi-yu, lekin jumlasini oxirigacha yetkaza olmadi. Uning qattiq kulgisi qissaganidan nafasi siqilmoqda edi. Nihoyat u inson qalbining aql bovar qilmas ideallari haqidagi yuksak mulohazalarga berilib ketganim boisdan sizga maktub yoza turib, shunday xatoga yo'l qo'ygan bo'lishim mumkin, degan bahonani aytib qutildi. Men yaxshi taqsirot qoldirdim, deya qaror qildi u. Bugunchalik endi bu diqqi nafas makonni tark etsam bo'lar. Shundan so'ng u De Fervak xonimning saroyidan deyarli yugurgancha chiqib ketdi. Kechqurun u kecha ko'chirib yozgan maktubning asl nusxasini oldida, rus yigit London va Richmondni tilga olgan o'sha mashhur joyni osongina topdi. Julien bu maktubning deyarli sevgi izhori ekanini ko'rib, qattiq hayratga tushdi. Uning gaplardagi xuddi ana shu zohiriy tabiiylik bilan maktublarning salkam diniy kitoblardagidek teranligi orasidagi farq De Fervak xonimni unga e'tibor berishga majbur etgandi. Marshall bevasi ayniqsa uning uzundan uzoq jumlalariga maftun bo'lib qolgan edi. Bu uslub ana va axloqsiz Voltaire rasm qilgan uzoq yuluq jumlalarga sira ham o'xshamasdi. Garchi qahramonimiz o'z nutqidan har qanday sog'lom fikr nishonlarini butunlay siqib chiqarishga qattiq harakat qilayotgan bo'lsa-da, har qalay gaplarida yengilgina antimonarxizm va shakkoklik ruhi sezilib turardiki, bu hol De Fervak xonimning e'tibordan chetda qolmadi. G'oyat xush axloq bo'lgan, lekin butun kecha davomida birorta ham jonli fikr ayta olmaydigan kishilar orasida yashovchi bu xonim, garchi bundan g'azablanishni o'z burchi deb hisoblasa-da, biroz yangilikning isi kelib turgan har qanday narsaga juda ta'sirchan edi. Ayol bu illatni yengiltak asrning nishonasi deya atardi. Ammo bunday mehmonxonalarga biror maqsad yo'ldagina borib turish mumkin. Julienning mutlaqo shavqsiz bu hayotning butun diqqi nafasligi turgan gap kitobxonga tushunarli bo'lsa kerak. Bu siz bilan bizning sayohatimizda uchragan taqir dashtday bir narsa xolos. Julien De Fervak xonim bilan shunday ovora bo'lib yurar ekan, Mademoiselle de Lamol zo'r berib uni o'ylamaslikka harakat qilayotgan edi. Uning dilida shiddatli kurash ketardi. Ba'zan u mag'rurlik bilan o'zini bu ma'yus yigitdan nafratlanishiga ishontirmoqchi bo'lar, biroq Julienning gaplari uni beixtiyor o'ziga maftun qilib qo'yar edi. Uni ayniqsa bu aql bovar qilmas riyokorlik hayratga solmoqda edi. Yigitning Marshall bevasiga aytayotgan bu gaplarida bir og'iz ham haqqoniy so'z bo'lmay, hammasi yolg'on yoki kamida o'z dunyoqarashini nihoyatda buzib ko'rsatish edi. Matilda esa uning deyarli barcha narsalar to'g'risida qanday fikr yuritishini juda yaxshi bilardi. Bunday makiavellizmdan u lol qolgan edi. Makiavellizm burjua zodagonlar jamiyatida
o'z maqsadiga erishmoq uchun hech qanday makkorlik, riyokorlik va hatto jinoyatdan ham tortinmaslik siyosati. Lekin bu gaplarning bari naqadar chuqur o'ylangan, derdi u o'ziga o'zi. Dimog'i olamni buzadigan, lekin o'zi hech nimaga arzimaydigan anavi yigitlar yoki xuddi shu mavzuda gap sotadigan janob Tamboga o'xshash chakana muttahamlarga naqadar o'xshamaydi u. Lekin shunga qaramay, Julien dahshatli kunlarni boshidan kechirmoqda edi. U har kuni Marshall bevasining mehmonxonasiga borar ekan, o'zini juda og'ir majburiy xizmatni o'tayotgan odamdek his etardi. U o'z rolini bajarish uchun shu qadar ko'p kuch sarflar ediki, ba'zan butunlay sillasi qurib qolardi. Ko'pincha u Defervak saroyining ulkan hovlisiga kirib borar ekan, tamoman umidsizlikka tushmaslik uchun butun aql-idroki va irodasini safarbar etishga majbur bo'lardi. Seminariyada umidsizlikka tushmagan edim-ku axir, deya uqtirardi u o'ziga o'zi. Bo'lmasam o'shanda meni oldinda dahshatli kunlar kutmoqda edi. Muvaffaqiyatga erisharmidim yoki yo'qmi, har holda butun hayotimni borib turgan manfur va razil odamlar orasida o'tkazajagimni bilardim. Mana keyingi bahorda esa oradan bor yo'g'i 11 oy o'tgach, men tengdoshlarim orasida ehtimol eng baxtli odam bo'lib o'tiribman. Biroq bu ajoyib mulohazalarning bari toqat qilib bo'lmas darajadagi og'ir voqelik oldida mutlaqo ojiz bo'lib chiqardi. U har kuni nonushta va tushki ovqat payti Matildani ko'rardi. Janob Delamol unga yozdiradigan behisob xatlardan Julien Matildaning xodimi Janob de Kruaznuaga turmushga chiqajagini bilardi. Bu yoqimtoy asilzoda yigit endi Delamol saroyiga kuniga 2 martadan kela boshlagan bo'lib, rashk o'tida qovurilayotgan tashlandiq o'ynashning kunchi nigohi uning har bir qadamini kuzatib borardi. Mademoiselle Delamol o'z qalligiga xiyol iltifot ko'rsatgandek tuyulsa, Julien o'z xonasiga qaytar ekan, to'pponchalariga mehr bilan qarab qo'yardi. Eh, deya xitob qilardi u o'zicha. Ichki kiyimlardagi belgilarni qirqib tashlab, Parijdan 100 chaqirimcha naridagi biror kimsasiz o'rmonga borsam-da, bu manfur hayotga chek qo'ysam, qanday aqlli ish qilgan bo'lardim-a? U yerda meni hech kim tanimaydi. Shu boisdan ham 2 haftacha mening o'limimdan hech kim xabar topmaydi. 2 haftadan keyin esa meni kimam eslardi deysiz? Nimayam derdik. Ancha oqlona fikr. Ammo ertasi kuni u tasodifan qizning yengi bilan uzun qo'lqop o'rtasida ochilib turgan tirsagini ko'rib qolsa bas edi. Navqiron faylasufimiz istirobli xotiralar dengiziga g'arq bo'lar va shu xotiralarning o'zi uni yana hayotdan umidvor qilib qo'yar edi. O'p yaxshi, derdi u o'ziga o'zi. Bardosh berib bu rus siyosatini nihoyasiga yetkazaman, lekin oxiri nima bo'larkin? Marshall bevasi masalasiga kelsak, bu yoqqa ayon. O'sha 53 xatning hammasini ko'chirib tugatganimdan so'ng unga boshqa xat yozmayman. Matildaga kelganda esa kim bilsin, yo dilimni o'rtagan bu bir yarim oylik komediyadan hech qanday natija chiqmaydi, yoki loqal u bilan bir lahzaga bo'lsa-da yarashib olaman. Yo Rabbim, bunday baxt nasib bo'larmikin o'zi? Shundan so'ng u boshqa hech narsani o'ylay olmasdi. Biroq shirin xayollar og'ushdan qutulib yana mulohaza yurita boshlagach, u o'ziga o'zi shunday derdi. Xo'sh, buning oqibati nima bo'ladi? Bir kungi baxtiyorligu, keyin esa yana o'sha kesatiqlar boshlanadi. Zero men uning ko'nglini olishni bilmayman axir. Shundan so'ng mening umid qiladigan joyim qolmaydi. Men uchun hammasi butkul tamom bo'ladi. Uning shu tabiati bilan biror narsaga kafolat berib bo'larmidi? Hamma balo o'zimning hech qanday fazilatim yo'qligida. Nazokat degan narsani bilmayman. Suhbatim ham og'ir, zerikarli. Yo Tangrim, qani endi men boshqa odam bo'lsam?